Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Minaga inshaalloh uy boshladik. Duo qilasiz. Mana bugun birinchi qadamni boshladik. Alloh nasib qilgan bo'lsa, Yasmina mana ukalari bilan inshaalloh shu yil qishda uyida yashaydi. Alloh nasib qilsa uyida yashaydi. Bugun shuni harakat qilyapmiz. Alhamdulillah sahih insonlar befarq emas. Hurmatli bizni ko'rib turgan jamoat, hurmatli sahih insonlar. Shu qizimizni orzusi, shu opa-dadasini shu uylarga olib borishlik edi. Alhamdulillah. Duo qilasizlar, opa-dadasi ham shu uylarni ko'rsin. Shularga duosini bersin inshaalloh. Shu qizlar shu insonlarni qo'lida qolgan. Mana xolasi alhamdulillah shu opa-dadalari, shu inson qizlarni boshini silab, qo'llarini Alloh azza va jalla ushbu sayyidul ayyom kuni barchamizga muborak qilgan bo'lsin. Bugungi darsimiz Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning amakisi Asadulloh va Asad Rasulilloh sallallohu alayhi vasallam bo'lgan Hamza ibn Abdul Muttolib roziyallohu anhu haqida bo'ladi. Faras qilaylik, bir kishi sahroda adashib qolgan. Issiqdan, suvsizlikdan qiynalgan, halokatga yaqin. Yoki bir o'rmonda yo'lini yo'qotib qo'ygan, yirtqich hayvonlardan xavotiri bor, ana mana qo'rqib yuribdi. Shu odamga nisbatan birinchi qilinadigan ish nima desa, uni xotirjam, omon, amin bo'lgan yerga olib borishlik kerak. Qasrmida, biror qal'amida. Birinchi ish tugadi. Xavotirdan xotirjamlikka olib chiqdingiz. Endi qilishingiz kerak bo'lgan ikkinchi ish boshlandi. Unga mana shu kirgan qal'asi, qasrini nimaligini ko'rsatishlik kerak. Ichiga kirgandan keyin qilinadigan ish boshqacha bo'ladi. Oshxonasi qayerda, uxlaydigan xonasi qayerda? Demak, tashqarida turganda unga nisbatan boshqacha bir muomala qilindi. Ichkariga kirganda qilingan muomala yana bir boshqacha bo'ldi. Xuddi shunga o'xshagandek, adashgan, gunoh ma'siyatga botgan, gunohlarda muqim, aqidasi noto'g'ri bo'lgan odamni avval haqqa chaqirishlik kerak. Allohni tanitish kerak. Dunyoga nimaga kelganligini tushuntirishlik kerak. Agar u ijobat qilsa, undan keyin unga ikkinchi ishni qilamiz, halol haromni tanitamiz. Farz vojib turib yotamiz. Halol nima, harom nima, sunnat nima, bu narsalarni ta'lim beramiz. Ilohiy buyruq qaytarg'ilarni, dunyoni haqiqatini, farz va sunnatlarni ta'lim beramiz. Demak, da'vat qilayotgan odam ro'parasida turgan odamni qaysi bosqichda ekanligini farqiga borishligi kerak. Umuman din diyonatdan eshitmagan, dindan uzoq bo'lib yurgan odamga shart to'xtatib turiblar, "Beka, musulmonmisan?" "Ha, musulmonman." Islomda nechta farz bor? Tahorati nechta farz bor deb turib, fiqh so'rab kelsangiz hech narsani bilmaydi. Yana ketdingizda siz bilimdan fatvo chiqara olasiz. Bu yegani halol emas, kiygani halol emas, buni duosi ijobat. O'zi umuman hech narsadan xabari yo'q edi uni. Demak, da'vat bosqichlari bor, bu narsadan musulmonlar, da'vatchilar xususan xabardor bo'lishi kerak bo'ladi. Har bir davrni o'zini avlaviyatlari bo'ladi. Avlaviyat nima? Birinchi darajada qilinish kerak bo'lgan ishlar. Sahoba ikromlarning hayotini o'qib o'rganar ekanmiz, ular mana shu narsaga amal qilganligi, mana shu narsani bilganligini ko'ramiz. Makka da turgan davrida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonlarga Allohga iymon keltirish, qiyomat kuniga, anbiyolarga, farishtalarga, taroziga, jannat, dozaxga da'vat qildilar. Koinot haqida tafakkur qilishlikka, namozni qoyim qilishlikka, nafsni jilovlashlikka. Ashoblar ijobat qilganlaridan keyin Madinaga hijrat qilishdi, keyin tashriat boshlandi. Halol harom haqidagi oyatlar tushdi. Farz vojib, taloq hukmlari, nikoh hukmlari, oldi sotdi hukmlari. Biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirdik. Endi siz bilan biz birodarlar o'zimizni qilayotgan ishimiz, tutayotgan tutmishimizda sahobalarga iqtido qilishligimiz kerak bo'ladi. Chunki sahobalardan Alloh rozi bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rozi bo'ldilar.
Agar biz ham Alloh va Rasulimizdan rozi bo'lishini xohlasak, shu odamlarni o'zimizga ibrat deb bilishimiz kerak. U sportchilar emas, aktyorlar emas, qo'shiqchilar emas, yana kimlar? Bular emas. Musulmon odamga kim bo'ladi? Faqat sahoba ikromlar bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zining ashoblari haqida shunday deganlar. Ulama un hukama un kadu bi fiqhihim an yakunu anbiya. Ular ulamolar, hakimlar ki sahobalar. O'zlarining fiqhlari bilan anbiyolar bo'lgudek edilar. Ya'ni shu darajada payg'ambarimiz sahobalarni qadrlaganlar, sahobalarni yaxshi ko'rganlar. Ular islom bayrog'ini baland ko'targan Rasulullohning yer yuzidagi millatlarga yuborgan elchilar edilar. Odamlardagi birodarlar xayriyatni ko'ra bilishi kerak bo'ladi. Sahobalarda hayotini nima ko'rganyapsiz? Mana shu asrimizga, mana shu davrimizga kerak bo'ladigan xulosalarni chiqarib olish qolishligimiz uchun. Faqat tarix sifatida o'qib qo'ysak, bu foyda bo'lmay qoladi. Dinda tor bo'lmasligi uchun, adashmasligi uchun, befahm bo'lmasligi uchun birodarlar sahobalarning hayotini o'qib o'rganib o'zimizga ibrat olamiz. Qarang, Makka da payg'ambarimiz payg'ambar bo'lib yuborilganlarida odamlar ikkiga bo'linib qolgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga iymon keltirgan sahobalar, gunoh ma'siyatga botgan mushriklar. Endi bulardan tashqari uchinchi toifa ham bormidi u yerda? Birinchi toifasi iymondagi, taqvodagi, ibodatdagi sahobalar, ikkinchisi gunoh ma'siyatga, buzuqchilikka, fahshga, zinoga, o'g'rilikka botib ketgan kimlar? Mushriklar. Yo oq, yo qora. Shu ikkala toifadan boshqa uchinchi toifa ham bormidi? Mana shu narsani bilib olishimiz kerak. Toki biz ham yo yaxshi, yo yomon demaylik. Shunday odamlar bor. Siz bilan biz birodarlar masjidga kelyapmiz, namoz o'qiyapmiz, masjidlarni obod qilyapmiz, ilm majlislariga kelyapmiz. Atrofimizda o'zimizga o'xshagan ibodatdagi odamlar bor. Bu yaxshi. Yana atrofimizda fojir, aroxo'r, benamoz kishilar ham bor. Endi uchinchi toifa odamlar ham bor birodarlar. Namoz o'qimaydi. Roza tutmaydi, lekin axloqi yaxshi. Birodar haqini yemaydi, yolg'on gapirmaydi, ahdiga vafo qiladi. Buni yaxshilar qatoriga ham qo'sha olmaysan, dindan uzoq bo'lganligi uchun. Endi yomonlarga ham qo'sha olmaysan, bo'yaga tekin ibodati bo'lmaganligi uchun. Bularga nisbatan qanday ish tutishimiz kerak? Hamza roziyallohu anhu ayni shu uchinchi toifa kishilardan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lganlarida iymon keltirmadi avvalida. Lekin payg'ambarimizga dushmanlik qilganlar qatorida ham bo'lmadi. Dinni qabul qilmadi, ammo shijoatli edi, muruvvatli edi, pastkashlik edi, zulmni yomon ko'rar edi. Va'dasiga vafo qilar edi. Shuning uchun shunaqa bir sifatlarga ega bo'lgan, lekin namoz o'qimayotgan, dindan uzoq yurgan odamni ko'rganda darro uning ustidan hukm chiqarib olmaylik, yomon odam deb. Demak, odamlarga muomala qilayotgan paytimizda, odamlarni dinga da'vat qilayotganimizda qaraylik, kim u, qayerdan u, qachon u, nimaga u, kim bilan u, tomir urushiga qarab turib nima qilaylik? Muomala qilaylik. Oq bor, qora bor, boshqa rang yo'q deyish to'g'rimi? Akalar, oq bilan qoraning o'rtasida ko'p rang bor. U yerdagi palitra juda ham katta bo'ladi. Mana shu mo'tadil o'lchov. Agar namoz o'qimasanglar, ya bir marta taroq ichib olganini ko'rsanglar, uni fosiqqa, kofirga chiqarib yuboradigan bo'lsangiz, hech qachon siz odamlarni islomga da'vat qila olmaysiz. Hech qachon sizni oldingizda odamlar jamlanmaydi. Shuning uchun musulmon odamni bag'ri keng bo'ladi. Imom Hokim o'zining Mustadrokida Jobir roziyallohu anhudan, Imom Tabaroniy o'zining Kabirida Ali roziyallohu anhudan shunday dedilar: "Sayyidu shuhada'i 'indallohi yawmal qiyamati Hamza ibn Abdul Muttolib." Qiyomat kunida Alloh taoloning huzurida shahidlarning sayyidi Hamza ibn Abdul Muttolib. Shahidlarning eng a'losi Hamza ibn Abdul Muttolib roziyallohu anhu. Keyingi ma'lumotni sizlarga tashlashdan avval savol beraman. Payg'ambarimiz bobosi Abdul Muttolibni nechta o'g'li bo'lgan? Nechta o'g'li bo'lgan? 10 ta. Eng kenjasi kim bo'lgan? Oxirgisi kim bo'lgan? 10-chisi desanglar to'g'ri bo'ladi. Farz qilinglar, eng kichigi Abdulloh bo'lsa,
Hamza bilan Abbos ham payg'ambarimiz amakisi roziyallohu anhu. Xo'p, ama hisoblab beraman sizlarga. Hamza roziyallohu anhu Abdullohdan 1 yosh katta deb tasavvur qilinglar. Abdulloh 22 kirganda uylandi. Hamza necha kirdi unda? 23 ga, yaxshi. Payg'ambarimiz payg'ambar bo'lganlarida 40 yil o'tdi. 23 ga 40 ni qo'shamiz. 63, yaxshi. 13 yil Makkada turdilar. 76. Hijratda 3-yinchi yilida Uhud g'azotida shahid bo'ldi. 79 ga. 79 ga kirgan odamni jang maydonida qilich ko'tarishini o'ylab ko'ringlar-da. 1 yil burun Badrda mushriklarda hamma peshonasiga chiqqanini yetishlatgan 80 ga kirgan cholni tasavvur qilinglar. Hisob kitob qilsa chiqmay qolyapti. Endi aytaylikki, kenji o'g'li Abdulloh emas edi, 10-chi o'g'li Abdulloh edi. Hamza bilan Abbos roziyallohu anhu Abdullohdan keyingi 11-chi 12-chi o'g'illari edi. Demak, Abdulloh 10-chi o'g'li edi. Lekin o'shuning uchun Hamzani yoshi kattaroqmidi, Rasululloh nima degan savol bor, birodar. Mana ko'rib chiqamiz endi. O'shuning uchun kitob o'qishdan, ilm o'qishdan to'xtab qolmaslik kerak. Chunki bilmagan narsamiz ko'p. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning 11 ta amakisi bor edi. 11 ta. Hamza, Abbos, Abu Tolib, Abu Lahab, Zubayr, Xoris, Muqovim, Zirar, Hijil va G'aydoq va Qusm ismli amakilari ham bo'lgan. Demak, Rasulullohning amakilari 11 ta. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning otasi Abdulloh Abdul Muttolibning 10-chi o'g'li edi. Hamza va Abbos roziyallohu anhumolar Abdullohdan keyingi o'g'illari edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vahiy kelganida Rasulullohning 4 ta amakisi tirik edi. Abu Tolib, Abu Lahab, Hamza va Abbos roziyallohu anhumo. Endi savol. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yoshi kattaroqmidi, Hamza roziyallohu anhu nima? Hamza roziyallohu anhu va Rasulullohni Abu Lahabning cho'risi Suvayba emizgan. Demak, bir tomondan Hamza roziyallohu anhu payg'ambarimizga amaki, ikkinchi tomondan emigdosh akasi bo'lyapti. Agar Suvayba o'zini birinchi o'g'lini emizgan vaqtda ikkalasini teng emizgan bo'lsa, yoshi bir xil bo'lardi. Agar Suvayba keyingi o'g'lini emizganda Rasulullohni emizgan bo'lsa, Rasululloh kichkinaroq bo'lardi. Rojihroq xabarimiz shu bo'ladiki, Ibn Abdul Bar istiobda shunday deydi. Hamza Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan 2 yoki 4 yosh katta edi deyiladi. 2 yoki 4 yosh. Abbos roziyallohu anhu esa 2 yoki 3 yosh deyiladi. Demak, eng kichik amakisi kim bo'lyapti? Abbos roziyallohu anhu bo'lyapti. O'zini jiyani Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga iymon keltirishlik arafasida Hamza ibn Abdul Muttolibni tutgan mavqifi qanday edi? Kunlarning birida Hamza roziyallohu anhu Ka'bani oldiga kelarkan, u yerda Quraysh sayyidlari suhbatlashib o'tirishar edi. Nimalarni gapirishayotgan eshitligi uchun kelib o'tirdi. Ularni suhbati Muhammad alayhisalomning da'vat haqida bo'layotgan edi. Bu yangi da'vatga nisbatan qanday mavqifda turishadi? Xullas, ularning gaplaridan hasadgina kuduratdi, hidi kelib turar edi. Hamza roziyallohu anhu jiyanini diniga iymon keltirgani yo'q, lekin adovat ham qilgani yo'q. Bunday mavqifda bo'lishini istagani yo'q. Jiyanini yomon ko'rishini xolamadi. Mana shu dinga qarshi kurashmayotgan, sizni diningizga qarshi kurashmayotgan odamlar bor atrofingizda. Dindor emas, dinni yushamay, lekin sizning dindorligingizga hech qanday bir qarshiligi yo'q. Bular bilan qanaqa munosabatda bo'lishimiz kerak? Astagfirullah. La yanhaakumullohu anil ladina lam yuqatilukum fid-din va lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum va tuqsitu ilayhim. Musulmon emas, ehtimol g'ayri din, ehtimol kofir, ehtimol boshqa din vakili, sizga nisbatan hech qanday adovati yo'q diningizga. Qanaqa muomalada bo'lasiz? Alloh sizlarni dinlaringiz to'g'risida sizlar bilan urushmagan va sizlarni o'z diyorlaringizdan haydab chiqarmagan kimsalardan, ularga yaxshilik qilishlaringizdan va ularga adolatli bo'lishlaringizdan qaytarmas. G'ayri dinga yaxshi muomala qilish mumkin ekan. Unga adolatli bo'lishlik mumkin ekan, modomiki diningizga qarshi kurashmayotgan bo'lsa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam diniga qarshi kurashmagan kishilar bor edi. Diniga qarshi kurashayotgan kishilar bor edi. Rasulullohning dinini qabul qilgan kishilar bor edi. Hamza roziyallohu anhu shu dinga qarshi kurashmagan kishilardan edi. Bunaqa xolis mavqifda, neutral pozitsiyada turgan kishilarni o'zimizdan
nari qilmasligimiz kerak. O'zimizdan bezdirmasligimiz kerak. Aksincha, chiroyli muomala qilaylik, qo'limizdan kelsa bir yordam beraylik, toki musulmonlarga nisbatan qalbida muhabbat bo'lsin. Qo'pollik qilsak, namoz o'qimasak-da dag'allik qilib uni mensimaydigan bo'lsak, bunday qilishlik hikmatga to'g'ri kelmaydi. Rasululloh hech qachon bunday qilmaganlar. Hamza roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan yoshi 2 yoki 4 yosh katta edi. Ayrim odamlarga o'zidan kichkinaroq odam da'vat qilsa, o'zidan kichkinaroq odam bir narsani gapirsa, og'iz kelmaydi. Nima uchun? Kichkinada sizdan. Haqiqiy baxtli inson o'zidan kichkina odam nasihat qilsa, haqni gapirsa, qabul qilishlikka kibr qilmaydi. Shunda eshitaman endi. Yo'q boshqasi. Shu yosh bolaga bola bizga aql o'rgatadimi? Maktabda direktori o'qituvchidan, oddiy bir o'qituvchidan nasihat eshitdi, xolamaydi. Qoidamiz borada nasihat qilgani hech kim yoshlik qilmaydi. Nasihat qilgani hech kim kichkinalik qilmaydi. Nasihat olgani hech kim kattalik qilmaydi. Nasihat olgani hech kim kattalik qilmaydi. O'sha yoshroq odam kattaga nasihat qilayotganda odob bilan, yo'li bilan, hikmat bilan nasihat qilsa. Payg'ambarimizning amakisi Abbos roziyallohu anhudan so'rashdi. Siz kattaroqmi, Rasulullohmi? Endi Abbos roziyallohu anhu javobini qarang. Hikmat bilan, hurmat bilan, Rasulullohga bo'lgan muhabbat bilan Rasululloh mendan kattaroq, faqat men ertaroq tug'ilganman dedi. Rasululloh mendan kattaroq, faqat men avvalroq tug'ilganman dedi. Haqni gapirishimizga o'rtamizdagi yosh to'siq bo'lib qolmasin. Faqat yoshlar kattalarga gapirayotganda agar mabodo gapirish kerak bo'lsa, sal nima qilinglar? Tadayyun, dindor bo'lishlik insonni tabiatida bor narsa. Mana Hamza roziyallohu anhu ana shu iymonga kelgan kunida nima ish qilganlar? O'qigani chiqib ketdi u kishi nihoyatda yuraylik, bilaylik, kallalik odam bo'lgan. U kishini yaxshi ko'rib shug'ullanadigan mashg'uloti ov edi. Arslon ovlardi, yirtqich hayvonlarni ovlardi. Ana shu ovini qilib qaytib kelyatib, birinchi qiladigan ishi Ka'bani tavof qilardi, keyin uyiga ketardi. 2 kun yurdimi ovda, 3 kun yurdimi? Kelib Ka'bani tavof qiladi. Bu nimaga dalolat qiladi? Har qanday odamda tabiatida bir narsaga sig'inishlik bor bo'ladi. Dunyoda g'arbiga qarang, sharqiga qarang, odamlar albatta nimagadir sig'inadi. Katta haykal turadi, mana sharqqa qarang. Oldiga turli ovqatlar olib kelib qo'yishadi. Olib kelib qo'yayotganlarning ichida savodsiz odamlar ham bor. Gal sut oqqan obrazovni odamlar ham bor. Lekin baribir nimagadir sig'inishlikni xohlab turadi. Mana shularning hammasi inson o'zini tabiatidan mutadayyin, dindor bo'lishiga ishora bor. Kishi demak yo haqqa itoat qiladi, yo xurofot botillarga bo'yinsunadi. Odamlarda ham qarasa, o'sha ichadigan ham, qimoronaydigan ham, prosentga pul beradigan ham qarasangiz, kimidir o'ziga avliyo deb biladi, borib duosini olishga harakat qiladi, ihson qilib turadi, nimagadir e'tiqod qiladi. Hamza roziyallohu anhuning iymonga kelishi Alloh taqdir qilgan ana shu kun yetib keldi. Sevimli mashg'ulotini tugatib, Ka'ba tomonga qarab kelyapti. Ka'bani tavof qildi. Shunda Abdulloh ibn Shud'onning bir xodimasi, ayol kishi unga yo'liqtida: "Ey Abu Umora, agarda jiyaning Muhammadga hozirgina Abul Hakam ibn Hishomdan yetgan ozorni ko'rganingda edi. U Ka'bani yonida ko'rib qolib, uni so'kib haqoratlab qattiq ozor berdi." dedi. Abu Jahlni aytgan har bitta so'zini qilgan ishini aytib berdi. Hamza roziyallohu anhu diqqat bilan sukut saqlab eshitib turdi. Muhammad alayhisalom otasi yo'q. Otasi yo'qligi uchun shuna xorlaydimi? Banu Hoshim qani? Banu Abdumannof qani? Banu Hoshimda eng sharafli kishisini shunday haqoratlasa hech kim indamaydimi? Jiyaniga nisbatan g'ayurligi qo'zidi. G'azablandi, kamonini yelkasiga ostida tez-tez shag'dam qadamlar tashab Ka'bani oldiga ana shu Abu Jahlni ko'rishlik, topishlik maqsadida bordi. Ka'bani oldi topolmasa albatta boshqa yerdan topadi. Hamza roziyallohu anhu keldi, Ka'bani oldida Abu Jahl bir to'p odamlar o'tirganini ko'rdi. Keldi-da sekin hech narsa demadi, yelkasidagi kamonni olib turib Abu Jahlni boshiga bir urdi. Abu Jahlni boshi yorilib qon oqdi.
Hala Abu Jahl özge kemesinden durup, atrof değil, nima bo'lganligini tushunmasdan turib, Jahl ustaydı ki, Muhammed ne halat kıldı mı? Bilgin ki, men ham onu dini demen. Onu etken sözünü men ham etemen. Eğer kadıl bosa, menge cevap kaytar dedi. Abu Jahl diye onda turganlar, Banu Mahzum urg'udan bo'lgan kişiler, Hamza'ya taşlanmoqchi bo'lganida, Abu Jahl olan to'xtatdi. Onu tinch qo'yinglar dedi. Men aybdorman. Jiyanini haqorat qildim dedi. Shunday qilib Hamza roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qasosini oldi. Ammo bu aytgan sözü, bu chin qalbdan aytilgan söz emas edi. Hamiyat qo'zib turganidan, g'azabi qo'zib turganidan, jiyaniga bo'lgan muhabbatdan aytib olgan edi. Endi ikkilanib qoldi. Muhammadni dinidaman deb qo'ydi, lekin dinida emas. Endi ertasi kuni chiqib turib, "Yo, men dinida emasman" desa, u erkak kishini g'ururiga to'g'ri kelmaydigan narsa. Kechasi bilan o'ylanib chiqdi. Hamza roziyallohu anhu aytadi o'zi. "Otalarim va qavmim dinini tark qilganimda menga nadomat yetdi. Ulug' ish ustida shakda bo'lib tunni kechirdim. Ko'zimga uyqu kelmadi. So'ngra Ka'ba oldiga kelib, "Parvardigor, qalbimni ochgin" deb Allohga tazarrur qildim. Allah menga ijobat qildi. Qalbimni ishonchga to'ldirdi. Ertasi Rasulullohning yoniga borib, u zotga ishimni xabar berdim. Bas Rasululloh qalbimni dinida sobit qilishini so'rab, Allohga duo qildilar. Mana birodarlar. Quraysh qabilasidagi eng bahodir yigitlar biri, eng pahlavon yigitlarning biri, ehtimol birinchisi iymonga keldi. Hamza roziyallohu anhuning islomidan 3 kun o'tib, Umar ibn Xattob ham iymonga keldi. U ham Qurayshning ana shu saray yigitlaridan edi. Mana shu ikkala kishini iymonga kelishligi musulmonlarga haqiqatan katta bir quvvat bo'ldi. Bu ikki qahramonni musulmon bo'lishi shunday vaqtga to'g'ri keldiki, bu vaqtda birovni xayoliga ham kelmagan edi bularning iymonga kelishligi. Musulmonlarga aziyat, azor, rasa bir cho'qqisiga chiqib turgan paytida. Lekin Alloh taolo shunday bo'lishini ixtiyor qilgan edi. Hamza roziyallohu anhu islomi to'satdan bo'ldimi? Alloh taoloning tadbiri shunday edi. Alloh taol islom to'satdan bo'lib qolmaydi. Zulm kuchaysa, tunlari cho'zilib ketsa, demak uni ortidan Allohning nusrati albatta keladi. Hamza roziyallohu anhuning islomi musulmonlarga nusrat edi. Agar mana shu zulm bo'lmaganida Hamza roziyallohu anhu iymonga kelamidi ekan. Vaholanki jiyanini da'vat qilayotganligini bir necha yildan beri eshitib turar edi, parvo qilmas edi. Alloh taolo qorong'u zulmatdan keyin nurni keltirgandek, mana shu zulmdan keyin Alloh taolo nusratini ham keltirdi. Agar Abu Jahl ish bunaqasiga aylanib ketishini bilganida Muhammad alayhisalomni so'karmidi? Bu bari Alloh taoloning tadbiri, Alloh taoloning xohishi edi. Demak, Hamza roziyallohu anhu iymonga keldi. Qani hech kim da'vat qilmadi u kishini. Alloh xohlagan vaqt bo'ldi, Alloh xohladi, hech kim da'vat qilmasa ham Qurayshni manaman degan ikkita yigiti iymonga keldi. Ikkita bahodir, ikkita pahlavon, ikkita qahramon iymonga keldi. Demak biz duo qilishimiz kerak Alloh taologa. Noumid bo'lmaslik kerak. Umar ibn Xattob haqida Umma Abdulloh Abu Abdullohga aytdi. Falon dedi oxirgi marta ko'rishganimizda desa, Abu Abdulloh so'rayapti hijrat qilayotganlar Abastonga. Iymonga kelishdan umidvor bo'lib qoldingmi? Yaxshi gapirgandan dedi, "Ha" dedi. Abu Abdulloh aytdi, "Ishonaver, Xattobni eshigiga iymonga kelsa keladi, lekin Umar iymonga kelmaydi" degan edi. Qalblar kimi qo'lida? Allohning qo'lida. Hamza roziyallohu anhuning islomi sababli Rasulullohga va musulmonlarga yetgan ulkan xayriya. Bu ulkan xayriyat edi. Qurayshning eng bahodir, shijoatli, quvvatli yigitlaridan biri iymonga keldi. Albatta, bunaqa odamning iymonga kelishi odamlarga ta'sir qiladi. Shuning uchun ukalar o'zimiz tanlagan sohada birinchi bo'laylik. O'qishdami, sportdami, tijoratdami, hunardami shunday bo'linki sizni ko'rib havas qilsin. Shunda mana meni o'g'lim ham shunaqa bo'lsa edi deb turib odamlar havas qiladigan bo'lsin. Sulukiyatini belgilanishda qaysi ko'chaga yursamikan deb ikkilanib turgan paytda sizni musulmon bo'lib turib birinchi raqamli usta, birinchi raqamli bir hunarmandligingizni ko'rganda sizni havas qilsin. O'zingizni sohangizda peshqadam bo'lsangiz, o'zingizni sohangizda biror narsaga erishgan bo'lsangiz, keyin odamlar sizga ergashadi. Tushunarlimi? Hamza roziyallohu anhu islomdagi birinchi amir, islomdagi birinchi bayroqdor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilib borganlaridan keyin
Mana Qurayshni Shomdan kelayotgan karvonlariga qo'shin chiqarganlar. Bu qaroqchilik emas edi. Chunki Makkada qolgan musulmonlarning qolgan mulklarini Quraysh talon-taroj qilib olgan edi. O'shilarga berilayotgan musulmonlarning javobi edi qaroqchilik emas edi. Qaroqchi to'g'ri kelgan odamni molini talon-taroj qiladi. Lekin musulmonlar faqatgina Quraysh karvon yo'liga chiqishgan. Ana shu birinchi qo'shinni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tuzarkanlar 30 kishidan iborat bo'ldi bu qo'shin. Ularning amiri, birinchi amiri Hamza roziyallohu anhu bo'ldi va islom yo'lida ko'tarilgan birinchi bayroq Hamza roziyallohu anhuning qo'liga berildi. Bu sharaf Hamza ibn Abdul Muttolib roziyallohu anhuga tegdi. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u kishini Asadulloh va Asadu Rasulilloh, Allohning va Rasulining arsloni degan nom bilan mukofotladi. Badr kunida musulmonlar bilan mushriklarni to'qnashgan birinchi kuni, mana bilasizlar, Yawmul Furqon deyiladi. Haq bilan botir ajragan kun, Yawmal Taqal Jamoan Badr kunida bo'ldi. Musulmonlar qo'shini va Quraysh qo'shini sap tortib jangga shay turar ekan, mushriklar tomonidan Aswad ibn Abdul Asad al-Mahzumiy birinchi bo'lib chiqdi-da qasam ichdi. Allohga qasam, musulmonlar hovuzidan suv ichmasdan ortimga qaytmayman, dedi-da oldiga yurdi. Bitta o'zi kelyapti. Uni ro'parasiga Hamza ibn Abdul Muttolib chiqdi, o'rtasida jang bo'ldi, Hamza roziyallohu anhu chop tashladi. So'ng muborazani talab qilib, yakka-yakka olishni talab qilib, o'rtaga Utba ibn Robiya chiqdi. Utba ibn Robiya, Shayba ibn Robiya, Valid ibn Utba. Ansorlardan bir toifasi chiqqanida ular ularga ko'nmadi. Ey Muhammad, bizga qarshi o'zimizga teng bo'lgan, o'zimizni qavmimizdan bo'lgan kishilarni chiqar dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Ubayd ibn Xoris amakisini o'g'li Rasululloh. Ali ibn Abi Talib amakisini o'g'li va Hamza roziyallohu anhuni chiqishga buyurdilar. Amakisi. Ubayda Utbaga qarshi, Hamza roziyallohu anhu Shaybaga, Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu Validga qarshi chiqdi. Ali roziyallohu anhu bilan Hamza roziyallohu anhu ishda shu o'tirishmadi. Ikkalasi raqibini tez yetishlatib qo'yishdi. Utba bilan Ubayda roziyallohu anhu ikkalasi bir-biriga zarba berdi, ikkalasi yiqildi, ikkalasi tirik. Hamza roziyallohu anhu keldida Utbani ishini bitirdi. Mana shu qilgan ishi Hamza roziyallohu anhuni Utbani qatl qilishi, Shaybani qatl qilishi. Mana shu Utbani qizi Hind bint Utbaga juda qattiq ta'sir qildi. Juda ko'p mushriklar Hamza roziyallohu anhuni qilishidan yetishladi Badr kunida. Shuning uchun Qurayshning eng katta adovati Hamza roziyallohu anhuga bo'ldi. Keyinchalik Uhud g'azotida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu arsloni bo'lgan, Allohning arsloni bo'lgan Hamza roziyallohu anhuni qatl qilishlikka alohida tayyorgarlik ko'rishdi. Hamzani zakat qilishdi roziyallohu anhu. Boshqa hech kim emas. Ya'ni Qurayshni Hamza roziyallohu anhuni qanchalar yomon ko'rganligini shundan bilsak bo'ladi. Sira darslaridan ma'lum. Badrdagi mag'lubiyatini alamini olish uchun Quraysh Uhud g'azotiga keldi. Hamza roziyallohu anhuni qatl qilgan Vahshiy ibn Harb hikoya qiladi. Keyin islomni qabul qilgan bu kishi, men Jubayr ibn Mut'imni quli edim. Uni amakisi Badr kunida qatl qilingan edi. Sayyidi Mut'im menga dedi: "Sen odamlar bilan birga jangga chiq, Uhudga. Agar Hamzani qatl qilsang, sen xursan. Qulni bitta orzuing nima? Ozod bo'lish." So'ngra Vahshiyni Hind bint Utbani oldiga olib borishdi. Uni otasi o'lgan, amakisi o'lgan, inisi o'lgan. Hind unga o'zini eng qimmatbaho taqinchoqlarni va'da qildi. Agar qatl qilsang, mana shular seniki. Ozod bo'ladi, boy bo'ladi. Quraysh ayollarining orasida Quraysh mushriklarni jangga chiqishlikka shijoatlantirganlarning eng ko'p harakat qilgani mana shu Hind bint Utba edi. Vahshiy aytadi: "Men Habashiy bir odam edim. Xuddi Habashiylarga xos bo'lganidek, nayza bilan biror narsani mo'ljalga olib otsam, kamdan-kam xato qilar edim. Ikki tomon Uhud g'azotida to'qnashgan vaqtda men ham birga chiqdim. Hamzani qidirib oxiri odamlar orasida xuddi kulrang tuyadek ajralib turib jang qilayotganiga ko'zim tushdi. Qarshisidan chiqqan kishini qilichi bilan urib yer tishlatar edi. Allohga qasamki, men uni o'ldirish uchun tayyorgarlik ko'rdim. U menga yaqinroq kelishi uchun bir daraxtning orqasiga yashirinib payt boylab turdim. Shu payt mendan ilgari Sibog' ibn Abdul Uzzo unga tashlandi.
Hamza onu ko'rishi bilan unga qani beri kelchi, ey a'zolarni kesuvchi deb qilichi bilan shartta boshini kesib tashladi. Shu payt nishonga tegishiga aniq ishonch hosil qilgach, nayzamni uloqtirgan edim. Uning kindigi ostiga tegib, ikki oyoqlari o'rtasidan teshib chiqdi. So'ngra u menga tashlanmoqchi bo'ldi, lekin holdan toyib, yiqilib joni uzildi. Uning oldiga borib, nayzani surib oldim. So'ng jang maydonini tark etib, askarlarning qarorgohida o'tirib kutdim. Sababi men jang qilish uchun kelmagan edim. Ozod bo'lish uchun Hamzani qatl qilishim kerak edi, buni bajardim. Jang tamom bo'lgandan keyin bilasizlar birodarlar, musulmonlar na g'alabasi mag'lubiyatga aylandi. Musulmonlar toqqa chekinishga majbur bo'ldi. Jang maydonida shahid bo'lib yotgan musulmonlarning jussasini ustida Quraysh mushriklari beadabchiliklar qilishdi. Musulmonlarning tanalarini musla qilishdi. Qulog'ini kesdi, burnini kesdi, qornini yordi, betini kesdi. Hind bint Utba Vahshiyga Hamzani jigarini olib kelishlikni buyurdi. U itoat qildi, olib keldi. Jigarni Hind o'ng qo'li bilan oldi, taqinchoqlarni chop qo'li bilan berdi. Musulmonlarga yetgan ulkan musibat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mushriklar mana shu bemani garchilarni jang maydonida qilib ketganlardan keyin tushdilar va shahid bo'lgan, musla qilingan sahobalarni ko'rib qattiq azor chektilar. Hamza roziyallohu anhuni musla qilinganini ko'rib Rasululloh hech umrida yig'lamagandek yig'ladilar. Avvallar bunaqa yig'lamagandilar. Chunki eng xunuk musla ham Hamza roziyallohu anhuni ustida qilingan edi. Lan usoba min bislika abadan. Hech qachon sizdek musibat bilan musibatlanmayman dedilar. Ya'ni bundan keyin bundan ortiq musibat bo'lmasa kerak menga dedilar. Albatta bu so'zlar payg'ambarimizni amakisiga bo'lgan muhabbatidan, vafosidan aytilgan edi. Shu o'rinda payg'ambarimiz alamda og'irligidan, g'azabdan agar Alloh meni Quraysh ustida g'olib qilsa, 70 tasini men ham musla qilaman dedilar. Ammo keyin buni bajarmadilar, avf qildilar. Uhud kunida musulmonlarning orasida faqatgina Hanzala roziyallohu anhuni jussasi musla qilinmagan edi. Chunki uni akasi Abu Omir Abu Sufyonga yaqin bo'lgan kishilardan edi. Abu Omirdan uyalishganidan Hanzala roziyallohu anhu jasadini musla qilishmadi. Lekin muslaning eng og'iri Hamza roziyallohu anhu ustida bo'ldi. Payg'ambarimiz Hamza roziyallohu anhu juda qattiq yaxshi ko'rardilar. Chunki bir tomondan amakisi, ikkinchi tomondan emigidosh akasi yana billa-billa katta bo'lishgan edi. Hamza roziyallohu anhu bilan vidolashgani payg'ambarimiz bir so'z topadi, lekin qilgan ishi vidolashuv so'zidan ko'ra yaxshiroq bo'ldi. Shahidlarni Uhud maydoniga ko'mishligini payg'ambarimiz aytdilar. Shunda qilib janaza o'qiladigan joyga Hamza roziyallohu anhu jasadi qo'yildi. Rasululloh janaza o'qidilar. So'ng ikkinchi shahidning jussasi qo'yildi. Hamza roziyallohu anhu turibdi. Jussasi. Rasululloh janaza o'qidilar. Boyagi ikkinchi olib kelingan shahid oborildi, uchinchi shahid olib kelindi. Hamza roziyallohu anhu turibdi. 70 ta sahobasiga janaza o'qirkan Hamza roziyallohu anhuni jussasi turdi. Shu kunda payg'ambarimiz Hamza roziyallohu anhuga 70 marta janaza o'qidilar. Hamza roziyallohu anhu bir qabrga Abdulloh ibn Jahsh roziyallohu anhu bilan birga ko'mildilar. Uhuddan qaytib payg'ambarimiz Madinaga qaytarkanlar Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zlarini shahidlar uchun yig'layotgan Banu Abdul Ashqal ayollarini oldi o'tib qoldilar. Ya'ni o'tib ketgan shahidlar uchun yig'lashyapti. Ularni ko'rib, o'zini Hamza roziyallohu anhuga bo'lgan muhabbatidan, mehridan aytdiki, lekin Hamza uchun yig'lovchi yo'q. Ya'ni hech kimisi yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hamza roziyallohu anhuni qabrini ustida turib shunday dedilar. Rahmatullohi alayk. Fa innaka kunta kama alimtu wasulan lirahim fa'ulan lilkhayrat. Sizga Allohning rahmati bo'lsin. Siz men bilganimdek edingiz. Siyla rahimni bog'lovchi, xayriyatlarni qiluvchi. Musulmon odam hech kimni Alloh uchun poklamaydi. Va bu odam zo'r edi, bu manaqa edi, bu to'shni jannatga kiradi, bu unaqa bo'lmaydi. Alloh biladi uni qanaqaligini. Endi bizni bilganimiz mana shunday yaxshi ishlari bor edi deydi, lekin poklamaydi hech kimni Alloh taoloning huzurida. Chunki siz bilmagan ishlari bor uni. Alloh sizdan ko'ra yaxshiroq biladi uni kimligini. Mana endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Vahshi ibn Harbga qilgan muomalasi. Vahshi o'zi hikoya qiladi. Makkaga qaytganimdan so'ng ozod qilindim.
Rasululloh Makkani fath qilib kirganlarida men Makkadan chiqib ketdim. Rasululloh Makka fathida unga kirmagunlaricha men Makkada yashadim. So'ng Toifga qarab qochdim. Makkani fath qilganida. Qachonki Toif ahli Rasulullohga iymon keltirishi uchun bir guruh elchilarni yubormoqchi bo'lganida menga hamma yo'llar berkildi. Men o'zimcha Shomga yoki Yamanga qarab qochib ketaman dedim. Allohga qasam meni shuni harakatida turganimda bir kishi kelib menga dedi: "Ey bechora, albatta Rasululloh o'z diniga kirgan biron kishini qatl qilmaydilar" dedi. So'ngra men Rasulullohning huzuriga bordimda menga ko'zi tushishi bilan ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu annaka Rasululloh deb guvohlik berib musulmon bo'ldim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Avahshiyun anta?" Sen vahshiymisan? Dedilar. Men ha dedim. U zot aytdilar: "Hadisni kayfa qatalta Hamzata?" Hamza roziyallohu anhu, Hamzani qanday o'ldirganingni menga aytib ber dedilar. Men bo'lgan voqeani so'zlab berdim. Qissasini aytib berganidan keyin Rasululloh aytdilar: "Voy hak, g'ayib anni vajhak. Ey bechora, senga voy bo'lsin. Yuzingni mendan yashirgin" dedi. Shu kundan boshlab Vahshiy ibn Harb musulmon bo'ldi. Gunohlari hammasi afv qilindi shu bilan. Ammo Rasulullohning qalbiga yetgan ozorni qattiqligidan ko'zimga ko'rinma dedilar. Sahobalar Rasulullohning suhbatida o'tirishlikka, uzoqga yaqin bo'lishlikka qanaqa intilsa, Vahshiy ibn Harb o'zini olib qochib yuradigan bo'ldi. Yana qaytarib aytamiz, islom afv qiladi hamma narsani. Kalima keltirish bilan gunohlar yuviladi. Ammo Rasulullohning qalbiga yetgan ozor shunday deyishlikka sabab bo'ldi. Vaqtiki musulmonlar Vahshiy aytadi, musulmonlar Yamoma sohibi bo'lgan Musaylama kazzobga qarshi jangga chiqqanlarda men ham chiqdim. Hamzani o'ldirgan ana shu nayzamni olib chiqdim. Jang boshlangach ko'zim qo'lida qilichini tutib tik turgan Musaylamaga tushdi. Nayzamni unga uloqtirdim, bas nayzam unga tegib yiqildi. Mana shu nayzam bilan insonlarning eng yaxshisini qatl qilgan bo'lsam da, xuddi shu nayzam bilan insonlarning eng yomonini ham o'ldirganim tufayli Alloh meni mag'firat qiladi deb umid qilaman dedi. Imom Hokim o'zining Mustadrokida Jobir roziyallohu anhudan, Imom Tabaroniy Kabirda Ali roziyallohu anhudan aytgan hadisda shunday dedilar: "Sayyidu shuhada indallohi yawmal qiyamati Hamzatu ibn Abdul Muttolib." Qiyomat kunida Allohning huzurida shahidlarning sayyidi Asadulloh, Asad Rasulullah, Hamza ibn Abdul Muttolib roziyallohu anhu. Alloh taolo o'zini bu solih bandalardan rozi bo'lsin. U zotlarning suhbatida o'tirishlik, Firdavsul avlodi Rasulullohning suhbatida o'tirishlik bizga hammamizga nasib qilsin. Garchi ular qilayotgan amalni qila olmasak ham, ularchalik bir amallarga qodir bo'lmayotgan bo'lsak ham, Allohga, Rasuliga va mana shu sahobalarga bo'lgan muhabbatimiz hurmatidan ular bilan Firdavsul avlodida jamlanishligini so'raymiz. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.